Homilador bo'lish uchun qanday jinsiy aloqa qilish kerak? Homilador bo'lish ehtimolini oshirishi mumkin bo'lgan jinsiy aloqa pozitsiyalari qanday? Sizning aqlingizda ham bu savollar bo'lsa, shu zahoti bu videorolikni ko'rishingiz lozim. Chunki bu videorolikda har qanday bir aniqlik bo'lmasa-da, farzand xohlagan juftlar tez-tez ixtiyor qilgan jinsiy aloqa holatlarini o'rganib olasiz. Xullas, homilador bo'lishni osonlashtiradigan jinsiy aloqa pozitsiyalari haqida ma'lumot beramiz. 1. Missioner pozitsiyasi. Ba'zilar missioner pozitsiyasini homilador bo'lish uchun eng yaxshi pozitsiyalardan biri deb o'ylaydilar. Ayol pastki tarafida orqasi bilan yotar, erkak esa juftini ustida bo'lgan holdagi bu pozitsiyada bo'shanishlik navbatida. Ayol orqasi bilan yotgani uchun dumg'oza suyagi yana ham yaqin bo'ladi va supermalarni urug'lar yetishishi uchun yana ham ko'proq vaqti bo'ladi. Bundan tashqari, erkak va ayol yuzi yuziga qaragan holda bo'lganligi uchun jinsiy yaqinlik yana ham romantik bo'ladi. 2. Dokki pozitsiyasi. Chuqur kirishlik uchun ko'pak usuli deb tanilgan dokki pozitsiyasini sinashingiz mumkin. Dokki usulda siz tizzalaringiz va qo'llaringiz ustidan turgan holda juftingiz orqadan keladi. Bu usulda ham superma urug bilan birlashishi oson bo'ladi. Bir joyga to'planadi. Bundan tashqari dokki usuli erkaklarni ham eng sevgan usullardan biridir. Erkakni orgazm bo'lishi ham ko'proq. Jinsiy aloqa tugagandan keyin esa superma urug'qa joylashish uchun orqa bilan yotishingiz yaxshi bo'ladi. 3. Oyoq yelka usuli. Agar doggi usuli sizga yoqadigan bo'lsa, lekin juftingizning yuzini ko'rib turishni xohlasangiz, bu pozitsiya siz uchun. Orqa bilan yotib, oyoqlaringizni juftingizning yelkasiga qo'yishingiz kerak. Bu pozitsiyani yotoqni chekkasida yotgan holda, juftingiz oyoqda turgan holda ham qilishingiz mumkin. Bu usulda oyoqlarning yuqorida bo'lishi homilador bo'lish ehtimolini orttiradi degan fikrlar bor. 4. Basket pozitsiyasi. Basket usuli bola bo'lishlik uchun tanilgan pozitsiyalar ichidadir. Bu pozitsiyada sizni tik holatda juftingizni quchog'iga o'tirishingiz va oyoqlaringiz bilan belni bog'lagan holda aloqani davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Bu usulning yaxshi tarafi urug'lanish vaqtingizni bilgan vaqtingizda va yotog'ingiz bo'lmagan vaqtlarda juftingiz bilan jinsiy aloqada bo'lish imkonini beradi. Shunday qilib, homilador bo'lish uchun to'g'ri bo'lgan vaqtni o'tkazib yubormasangiz bo'lgani. Ishonamizki, ma'lumotlarimiz siz uchun qiziqroq bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Videoroligimiz yoqqan bo'lsa, bir donaga like bosishni unutmang.